Samarqandda yirik miqdordagi pirotexnika vositalari yo'q qilindi. Jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudi hukmiga muvofiq. Kuni kecha shahar markaziy chiqindi to'kish poligonida Samarqand viloyatiga noqonuniy yo'llarni olib kirilgan hamda huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan musodara qilingan qiymati 30 million so'mdan ziyod 250 ming dona turli xildagi pirotexnika vositalari maxsus komissiya ishtirokida yo'q qilindi. Mutaxassislarning aytishicha 2022 yil davomida viloyat boshqona boshqarmasi tomonidan pirotexnika vositalari larning noqonuniy aylanmasiga qarshi kurash bo'yicha tezkor tadbirlar o'tkazilib, natijada qiymati 80 million 313 ming so'mlik jami 176 ming 414 dona pirotexnika vositalari dalliy ashyo sifatida ushlab qolingan. Eslatib o'tamiz, pirotexnika buyumlarini qonunga xilof ravishda ishlab chiqarish, mamlakatimizga olib kirish, tashish, saqlash va sotish taqiqlangan. Qonunchilikda bunday harakatlar uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 185-moddasi 1-qismi hamda kodeksining 250-moddasi 1-qismida tegishli javobgarlik va jazo choralari belgilangan. Bu kun Chingiz Norqulov, Mashab Ulyashev, Samarqand.